Dada, çöçek anlayma. Mon çöçek etip. Boludu balam, boludu. Ben sana hazırlam, dilalet çöçeklerini koyup bere ya. Assalomu alaykum do'stlar. Kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun men sizlarga Adil Abdurahmon tog'a fanniy hikoyalardan To'yga qush ucholmaydi degan hikoyani aytib beray. Hikoya To'yga qush ucholmaydi. Hayvonot dunyosining podshohi sher uchar qanotlar musobaqasi o'tkazish haqida farmon tushiribdi. Farmonni topshirib olgan xabarchi kaptar qiz o'rmonliq, tog'mi tog', bog'mi bog', uy uchib yurib, sher podshohning farmonini qushlarga yetkazibdi. Kaptar qiz xabar yetkazgach, To'yga qushlar makon tutgan Afrika yaylig'iga uchib ketdi-da, salom soatdan keyin sher podshohning farmonini To'yga qushga yetkazibdi. To'yga qush to'gining bo'ynidek uzun bo'ynini so'zib turib: "Singlim kaptar qiz, sher oliylarga yetkazib qo'ygin. Uchar qanotliqlar musobaqasiga qatnasha olmayman", debdi. "Nima deydigansiz To'yga qush acha?" debdi uning gapini anglagan kaptar qiz hayronlik bilan. "Siz degan uchar qanotlar dunyosining eng kattasi tursangiz, cho'qim bu qitimliq musobaqasida chempion bo'la olasiz. Musobaqaga qatnashmayman deganingiz nemasi?" "Singlim kaptar qiz, biz To'yga qushlarni ucholmaydiganligidan xabaringiz yo'q o'xshamamdi." To'yga qush uzun putlar bilan yerni tatilg'ash uningga qarab kulib qo'yibdi. "Yo'q, zodila xabarim yo'q ekan." Kaptar qiz chiroyli ko'zlari bilan To'yga qushga savol nazar bilan tikilibdi. "Biz garchi qush turiga tava bo'lsaqmi?" deb tushuntirishga boshlabdi To'yga qush ko'z yetkisiz yaylaqda o'tlayotgan To'yga qushlarga nazar tashlag'ach. "Biroq biz To'yga qushlar boshqa qushlarda qanot qiqib, ko'kda parvoz qilib ucha olmaymiz. Albatta, eng burungi ajdodlarimiz ko'kda parvoz qilib ucha olaydi. Biroq uzoq muddat bepoyon o'tloqda yashab, yumron o't cho'plarni, kichik sutamgich hayvonlarni ovlab yeb, uchish fursatini qadrlamagashga, qanoti borgancha kichiklab, asta uchish iqtidorini yo'qotgan. Uning ustiga biz To'yga qushlar bek cho'ng kelimiz. Odatda badan yig'irligimiz 100 kilogramdan ortiq, egizligimiz 2 metrdan oshadi. Mushunaq eg'ir badan bilan uchishmi tez. Biz garchi ucholmasaqmi, lekin bo'yimiz egiz, yugurishga mahir bo'lg'achqa, kushandimizdan nihoyat osonlikcha yechib qutula olamiz." To'yga qush sal to'xtab olib gapini yana davomlashtiribdi. "Biz garchi ucholmasaqmi, biroq qonimiz haqiqatan ko'p iqtidorliq. Biz yugurganda qonimizni kerib, tamponligimizni saqlay olamiz. Yana texi bir tarafimizga qonimizni kerish orqali agila olamiz. Cho'jilarimizni bo'ron chapqundan saqlay olamiz. Uning ustiga uzun putlarimiz to'g'im ham kuchlik. Bir tepikdila bir itni o'ltirib qo'ya olamiz. Biz yana uchar qanotlar dunyosidagi egizga sakrash chempioni bo'lib, 3,5 metr egizlikka sakray olamiz. Shuning bilan bir vaqtda biz yana uzun yugurish mahiri hisoblanamiz. Yugurganda qadam borligimiz 3,5 metr keladi. Soatiga 60 kilometr atrofida yugura olamiz." "To'yga qushacha, uchish musobaqasi qatnashamsiz, ammo kelar navbat o'tkaziladigan hayvonlarning yugurish musobaqasiga qatnashsangiz bo'lgudak", debdi kaptar qiz To'yga qushning gaplarini anglab. "Shunday qilay kaptar qiz, hayvonlar yugurish musobaqasi o'tkazilganda unutib qolmayman xabar qilib qo'ying, cho'qim qatnashaman", debdi To'yga qush kulimsirgan holda. "Cho'qim xabar qilaman, xotirjam bo'ling To'yga qushada", debdi kaptar qiz va To'yga qushning sher podshohga yo'llagan salomini elib, uning bilan xo'shlashib uchib ketibdi. Umaqlarim, To'yga qush garchi qush turiga tava bo'lsa-mu, ucholmaydi ekan-a? Biz kaptar qiz bilan birlikda To'yga qushga oid nurg'un bilimlarga ega bo'lib oldik. Biz bu bilimlarimizni do'stlarimizga, ota-onamizga, atrofimizdagilarga so'zlab beraylik, ha? Amsa bugun baldir uxlanglar. Atmush vaqtda Dilala Undidar salonda ko'rishaylik. Tatliq tushlar sizlarga hamroh bo'lsin.
desem dilimden elley balam elley baltamı dilimden elley balam elley güzel